Salom do'stlar, sizlar bilan Habibjon. Bugungi videoda Jahon bilan videoga olaman, video survival qilaman. Narsalarim daraxtlarni o'lma. Jahon Amirbek deb yozgansan. Тупик. Qanisan? Ana. Qanisan? Habibi. Man, Ana. Ye, nimani qo'yding sen? Man Herobrine aytib qo'y. Ya qarablaningiz to'g'ri. Jim! Videoda. Ana Jim, video olaman, o'zim yo'q. Asab buzasan kelib. O'lmaslikka qo'yma, darrov urasan. Ha, kechirasan. O'lmaslikka qo'yasan. Shuning uchun. O'lmaslikka qo'yasan. Men o'ynamayman lekin. Haqqoniy yigitlar. Hamma o'limga qo'yadi. Jamur. Da, Habib, bir-birimiz umuman urmaymiz. Kelishdikmi? Baxudo. Urmayman. Boshqa. O'lmaslikka qo'y. Qo'lni, uch qo'lni. Uch qo'l ketdi mana. Tuy. Ha, o'lmaslikka o'lmaslikka qo'y. Ya, kefla. Erabi. Ko'zi qizil Erabi. Du du du. Habib akamga qarang. Habib akamga qarang. Ey, Jahon. Quloqma. Ha? Ey, o'lmaslikka qo'y. Mana rosa hila qilibdi. Yosanga. Mana o'lmaslikka qo'y, o'ldiraman o'sani. Mana qornim och. O'lmaslikka qo'y. Ha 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 ha. Ha? Otlada o'ynaylik. Ha? Ey, ey, Ha? ko'paytiramiz. Dava. Voh. Da haqqon o'ynaylik Habib. Hayvon olyam nima deyman, astag'firulloh. Ey, mana endi sandiqqa ne, sandiqqa yana to'rtta kerak. Yetadi men bu isqirt sandiqqa. Ey, bu yoqqa kel isqirt. Qanisan? Ey, Ana ha. ko'paytiraylik taxtani. Marta o'ynaylik deyman. Buni marta o'ynaylik debdi. San Bekzod akam bilan jonga tegar ekan. Videoga ham boshqasiga ham tupurgani bo'lmadi. Ey, ko'paytirasanmi yo'qmi? Men sandiq yasadim shuncha. Mehnatim ketkazib. Qo'y. Manga 2 dona taxta bor. Manga 3 dona bor, qani ayt shuni. Ey, buni qaysidan qo'y, do'stim ol. Manga shunaqa bor. To'xta, tochkam man berganman-ku, qo'y. Ol. Yo'q, o, buni qo'y. To'xta, man tochkam beraman-ku. To'xta, olaymi? Hı. Tezlash, tezlash, tezlash. Olaymi? Давай, To'xta, qo'y. Qo'y, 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 qo'y. Da qo'ydingmi hammasini? Qarib ikkita bo'lib ketdi. 3 ta. Ya, olganim ham yo'q hali. Ana endi qo'yaman man. Pew. San ham qo'ydingmi? Ketadi. Umrimiz oxirigacha. To'xta, ola, olma, ola. Bu Habib qo'y, man kam bo'ldi. 48 tani qo'y manga. 48 ta. Bo'ldi, man tiqdim. Men 48 tani ol. Mana 48 ta, 48 ta olib. Böyle sandiqingni olsanga. Mani sandig'im, mani qadrdon sandig'im. Alisher bas biza. Isqatlar, kelmayli oldimizga, rambanchilar, romaylasizlar. Man derkov. Oy, Alisher bas. Nima qilding Habib? Men nima qildim senga? Tavba qilaman, astag'firulloh. Man qildim. Men senga nima qildim, tavba qilaman. Men hech men bo'lsam, seni o'ldirgan bo'lsam. Men bu yoqqa tosh qo'yganim yo'q, deyonaman. U endigina bitta toshga oladim. Ana bu yoqdagi bitta blok qani? Men qaydan bilay qo'y. Qo'ch, men qo'yibman. Men tosh, men bu yoqqa tosh qolayotgandim, kechirasan. Men chetdan kavlayman, qanday tushuning. Au. Qishloqi bilan archifak bitta odam. Hech kim yig'lamasin, lekin qishloqi bilan archifak bitta odam. Buni aytib qo'yay. Buni hamma biladi. Sen bilmaysan. Men hamma narsani bilaman. Sen nima mani kavlab kelgan joyimdan kavlaysan? Ko'ti qichigan isqirt. Bu manga xuy qilibdi. O'zimni bemalol o'ldiraman. Do'stlar, bu mani qanaqa kuchga ega, qanaqa hirobliligim bilmaydi. Rama dabba. Minecraft. Suvdan chiqdim man, mani omadim keldi. O'zqirt. Qayerlarga yuribdiman, qayerlarga yuribman? O'sha manga nima? Man shunchalik bot borsam ekan, yo yomon. Man qiyraman, o'zi san qiyrasan. Man fanta ichi. Sen jonga tegding fanta bilan. Yo'qolmaysan. Isqatlar, qo'lni och qo'lim dabba. Bilmaslik kerak, qo'ymaydi. Mana qo'lim och qoladi. Ey, menga qara. Ey, o'qqa to'pish kerak. Buni mana man narsalar sovaman-ku, aytmaysan shuncha vaqtdan beri. Ko'paytiramiz qizchang. Menga ber. Bilmasa uyimdan mazza qilasan. O, mana topdim. Mana topdim. Mana topdim. Qanaqa mer yaratding o'zi? Botski. Man mega o'ynab ko'rganman-da, o'sha uchun. Mana go'sht topdim. Bachasini o'ldirmang, bachasini o'ldirmang. Bachasini bachasi chiqqan ekan. Tapa. Yurishsa kim bilibdi. Sen qishloq topganing ham yo'q-ku, Jahon. Ishonmaysanmi? Qani? Qani? Ana bu yoqqa qishloq ko'rdim bu. Uni tarafga. Qani qishloq? He. Bot o'ynab ko'rganman, balo qilganman. Tichib qo'rasan, ana shu merga sport o'ynayman. Do'stlar, 5 sekundga. Do'stlar, mana qo'yapman. Yana paydo bo'ldi bu go'sht. Qanday sehr, Jahon malades, sen menga toshga bergansan, malades, jigarim, malades. Botsan. Botlarni quroli. Yana bitta paydo bo'ldi. Mana go'sht yeysiz, tushundingmi? Agar men senga tochka berardim, senga go'sht yeksiz bo'lardi. Ko'rdingmi? Shuning uchun men icon ishlatib senga tochka berdim. Pishirdi. Mol nima yoqqa? Isqirt mollar. Xo'sh. Dabba qo'yilib ketaverar ekanlar. Qap-qorong'i, hech kim yo'q. Qani u Jahon isqirt? Keyin egasi chiqadi, egasi tirzadi. Просто yo'q. Mana uni sen chiqasiz-ku, tupik. Xursand bo'lib o'tirdim-da. Sen hamma narsaga ham xursand berma. Bu isqit mana. Kechqurun bo'libdi. Kechqurun bo'libdi. Как раз men yoqqa qo'y ko'rgandim. Ya. Tabiiy sen yoqqa nima qilding? Sen yoqqa nima qilding? Dabba. Du. Sen qarasan. Qani? Men tarafga kelyapsanmi? O, qo'y ko'rdim mana. Beraka qandasan? Sanmi? Ebratishga. O, mana qo'y ko'rdim. Yugur. Sen umuman joyga kelibdi. Давай, mana o'ldiraman. Ko'p. Onajon demoqchi edim, men so'kinmayman man. Do'stlar, men so'kinmayman, iltimos, meni so'kinadi demanglar. Tegma. Mana qo'yim. Men seni o'ldiriyorum. Bunikiga tez. Qaysi ship qilib kelyapti? Uraman uyladi o'zi. Hayla. Habib kamishka. O, mana omadlimanda. Ko'ryapsanlarmi? Mana omadim bilan hech qaysiga o'ynashmadim. Dedi. Uylim. Makida. Qilaman endi. Jahon qanisan? Qarasan? Masan, tagingga mana. Pastga tush. Pastga inson. Mana pastga tushaman, yotamiz birgalikda. Jonim bormi? Ha, men divan yasayman. Bemalol mana yetadi. Jahon, men divanim bor, taxlaganman. Hay, o'zi bitta taxlay. Qarasan? Yotma deyapti. Monsterlar paydo bo'lgan. Men yotdim. Sen yotdingmi? Yo'q. Ana bu dabba. Jahon, men seni o'ylaganman. Uxladim. Uxladingmi? Mana uxladim. Bo'ldi. Nyam. Bo'ldi, yana gap chiqdi. Oyog'ini gazga bosmay qoldi. Aka, oyog'i qotdimi? Ey Jahon. Sen vering zerikanda. Ko'p yetam mana bilan. Sen urmoqchi edi. Urmoqchi emaslar. Hamda akam yonlarga emas. Akamni 1 metr. Öyle mani tovug'im qani? Ha? Bekordan toshga bergansan san isqir. Oh. Qaytibdi, qaytibdi. To'ymasku, yami mol, isqirt mol. Aka, mol topdim, mol topdim. Ana molni go'sht. Ha? Manga steak bor. Manga Jahonga yordam beraveringlar, manga baribir. O'zi steak moldan tushadimi? Kommentariyaga yozinglar do'stlar. Nima deyapsan sen? Ha, uni yo'q kerak, ancha vaqt kerak. Hammaga xayr do'stlar, birinchi qism tugadi.